كلمتان حبيبتان إلا الرحمن. سوال نماز 12 yaşdan farz qilingan. Men 22 yaşdan başlab namaz o'qishni boshladim. Oradagi 10 yil uchun nima qilishim kerak? Mana shu gap ham juda katta xatolardan bittasi. Avvallarda odamlarimiz shu 12 yoshdan namoz farz bo'ladi deb yurib-yurib ko'pchilikning zehniga o'rnashib qolgan. Namoz yoshdan farz bo'lmaydi. Namoz insonni balog'atga yetgan paytidan farz bo'ladi. O'g'il bolalarni balog'atga yetgani tushida bo'lganishidan bilinadi. Qiz bolalarni balog'atga yetgani hayz ko'rganidan bilinadi. Ana o'g'il bolalar tushida bo'lgan kunidan boshlab balog'atga yetib namoz farz bo'ladi. Qizlar hayz ko'rgan kunidan keyin tozalangandan namozni o'qishlari farz bo'ladi. 12 yosh degan gap yo'q. Xo'p, endi bir odam 22 yoshidan boshlab namoz o'qibdi. Hozirgi savol shu. Ana endi Xudoga shukr qilsinki, shu yoshdan ham boshlashni Alloh nasib qildi, ulug' baxt, buyuk saodat. Juda ham katta Allohning marhamati. Ana endi namozni yurishtirib olib, yaxshi qilib olib, bo'sh vaqtlarida qazo namozlarini o'qib boraveradi. Qazo namozini o'qishda ham o'rtacha mo'tadil bo'lish kerak. Odamlarimiz hozir ikkita tarafga g'ovlab ketishib qolgan, maqsaddan chetlab. Bir guruh odamlar bor, palonchi shayxga qo'l berib tavba qilsa namozni o'qimay qo'yaveradi deyapti, ya'ni qazo namozini. Bu mutlaqo noto'g'ri gap. Hech kim bu gapni aytmagan. Bir xil odamlar qazoni o'qish kerak, o'qimasa bo'lmaydi desa, yugurib borib bolasini kalkulyatorini olib darrov hisoblaydi. Misol uchun 52 yoshda boshlagan. 12 yosh chiqarib yuboradi, 40. Kuniga 5 tadan necha kun deb hisoblasa, katta hisob chiqadi. Oho, buni qanaqa o'qiyman deydi. Unaqa emas. Qazo namozini niyat qilib, bo'sh vaqtida o'qiveradi. Tirikchiligini tashlamaydi qazo o'qiyman deb. Boshqa ishlarini qo'ymaydi. Tirikchiligini qiladi, oilasini boqadi, vazifasini vaqtida bajaradi, televizorni ozroq ko'radi. Ana kuniga o'zini quvvati yetganicha, imkoni bo'lguncha qazosini o'qib boraveradi.